my.gov.uz portalda ro'yxatdan o'tish va kirish tartibi. Fuqaro sifatida yagona portal xizmatlaridan foydalanish uchun jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsion raqami bo'lishi kerak. Dastlab my.gov.uz bosh sahifasidagi shaxsiy kabinetga o'tasiz. One ID orqali kirishni tanlaganingizda sizni id.gov.uz sahifasiga yo'naltiradi. Avval ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, login va parolingizni kiritib, tizimga kirasiz. Mobil ID orqali kirish uchun tizimga biriktirilgan telefon raqamingizni yozib, SMS yuborish tugmasini bosasiz. Mobil qurilmangizga kelgan tasdiqlash kodini yozib, tizimga kirasiz. Elektron raqamli imzo orqali kirish uchun elektron raqamli imzoni tanlab kirasiz. So'ng imzo parolini yozib, OK tugmasini bosasiz. Agar hali ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tingni tanlaysiz. Foydalanuvchi kelishuvni tasdiqlab, shaxsiy identifikatsiya raqamingiz, pasport seriyasi va raqamini, shuningdek, o'z nomingizdagi telefon raqamingizni kiritasiz. SMS yuborish tugmasini bosgach, taqdim etilgan kodni yozasiz. Shunda login va parol SMS orqali yuboriladi. Ularni tegishli maydonga yozib, portalga kirasiz. Ro'yxatdan o'tishning yana bir usuli elektron raqamli imzo orqali bo'ladi. Elektron raqamli imzoni tanlab, o'z nomingizdagi telefon raqamini yozasiz, SMS yuborish tugmasini bosasiz. Elektron raqamli imzo parolini kiritgach, SMS kodni tasdiqlaysiz. Telefoningizga yuborilgan login va parolni yozib, tizimga kirasiz. Eslatma: e-imzo to'g'ri ishlashi uchun kompyuter qurilmangizga e-imzo dasturi o'rnatilgan bo'lishi kerak. Agar muammo yuzaga kelsa, 1242 raqamga qo'ng'iroq qiling yoki kuchukcha ID.gov Uzbek Telegram profiliga yozing. Endi esa My ID orqali kirishni ko'rib chiqamiz. My ID orqali kirishni tanlab, telefondagi My ID ilovasi orqali QR kodni skanerlaysiz. Tabriklaymiz. Siz my.gov.uz portaliga muvaffaqiyatli kirdingiz. Endi elektron davlat xizmatlaridan bemalol foydalanishingiz mumkin.